jahl kelsa aql qochadi deyishadi haqiqatdan ham qiziqqon o'z jahlini jilovlay olmaydigan insonlar jahl otiga bir minsa undan tushmog'i qiyin tushganda ham allaqachon jinoyatga qo'l urgan bo'ladi yoki elda o'z uz obro'sini o'zi to'kadi tumanimizning toshqala mahallasida yashovchi ikki fuqaro o'zaro janjallashib jahl ustida bir biriga qo'l ko'tarishgacha borib yetishadi arzimasgina narsadan boshlangan janjal oqibatida bir jismoniy bir esa ma'naviy va moddiy zarar ko'rdi qiziqqonlik johillik ularni mahalla ko'y oldida birining jabrlanuvchiga ikkinchisining esa aybdor shaxsga aylanishiga olib keldi ya'ni fuqaro BK bilan o'zaro kelishmovchilik asosida janjallashgan BO mahalladoshini jahl ustida urib unga hayoti uchun xavfli tan jarohati yetkazgani bois tuman ichki ishlar bo'limining tergov bo'linmasi tomonidan BO ning qarshisiga o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi joriy yilning 19 aprel kuni toshqala mahalla fuqarolar yig'ini binosida mazkur jinoyat ishi muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi yig'ilishda qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirning birinchi o'rinbosari polkovnik baxtiyor Rajapov, qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosari podpolkovnik omirboy turdiboyev amudaryo tuman prokurori javlon muftullayev tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i ulug'bek xudoyberganov Toshqala mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari yig'in faollari ommaviy axborot vositalari vakillari va yoshlar ishtirok etdilar bo'lib o'tgan yig'ilishda toshqala mahallasi fuqarolari orasida sodir etilgan ko'ngilsiz hodisa yuzasidan qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari polkovnik baxtiyor rajabov o'z fikrlarini bildirdi u o'z so'zida fuqarolar o'rtasida o'zaro ahillik mehr oqibat va tinch totuvlik muhitini yaratish bir bolaga yetti mahalla ota ona degan xalq hikmatini o'sib kelayotgan yosh avlod qalbiga teranroq singdirish zarurligini ular qalbida insonparvarlik vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirish zarurligini shu bilan birga har bir inson uchun avvalo oila mahalla va ona yurt sha'ni va obro'si muqaddas ekanligini ta'kidladi shundan so'ng qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirining o'rinbosari o'mirboy turdiboyev toshqala mahalla fuqarolar yig'ini hududida ikki fuqaro tomonidan sodir etilgan janjalning ularning oila a'zolari xalqimiz ruhiyatiga salbiy ta'siri haqida o'z fikr mulohazalarini bildirdi tuman prokurori javlonbek muftullayev tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i ulug'bek xudoyberganov shuningdek toshqala mahalla fuqaro fuqarolar yig'ini faollari ham so'zga chiqishib ikki fuqaro o'rtasida sodir bo'lgan janjal tufayli holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani shu kabi holatlarning oldini olish choralari xususida o'z fikr va mulohazalarini bildirdilar shuningdek mazkur jinoyat ishini muhokama etish jarayonida polkovnik baxtiyor rajabov podpolkovnik umirboy turdiboyevlar mahalla fuqarolari bilan bu kabi salbiy holatlarning qayta sodir bo'lmasligi choralarini ko'rish yuzasidan profilaktik suhbat o'tkazdilar bugungi kunda yoshlarni milliy g'oya va vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash ularning qalbiga vatan himoyasi sharafli va muqaddas burch ekanligini chuqur singdirish qadimiy tariximiz va madaniyatimizni o'rgatish yurtimiz mustaqilligi va ravnaqi yo'lida kurashgan milliy qahramonlarimiz bilan faxrlanish ularga munosib bo'lish tuyg'usini shakllantirish milliy armiyamizning qudrati va salohiyatiga ishonchini kuchaytirish vatanimiz mudofaasi uchun xizmat qilish har bir yigitning sharafli burchi ekanligini anglatish yo'lida ko'pgina say harakatlar olib borilmoqda shuningdek har qanday murakkab vaziyatda tezkor va mustaqil qaror qabul qilish zamonaviy harbiy texnika vositalaridan samarali foydalanish malakasiga ega yoshlarni tarbiyalashga alohida e'tibor qaratilmoqda chunki yurt manfaatlarini harbiy sohada ham hayotning barcha jabhalarida ham ishonchli himoya qilishga qodir o'g'lonlarni voyaga yetkazish bugungi kunning asosiy vazifalaridan biridir o'zbekiston respublikasi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining amudaryo tuman o'quv sport texnika klubi ham ushbu sharafli vazifani ado etishiga munosib hissa qo'shayotganlarning biri bu yerda yoshlarga turli rusumdagi avtomashinalar haydash yo'l harakati qoidalari puxta o'qitilib kasbkorli bo'lishi ta'minlanayotir shuningdek tumanimiz hududidagi umumiy o'rta ta'lim muassasalari chaqiriqqacha tayyorlash fani o'qituvchilari bilan hamkorlikda o'quvchilar orasida turli harbiy sport musobaqalari boshlang'ich harbiy ta'limga doir tanlovlar musobaqalar muntazam o'tkazib turilayapti shu yilning 19 to'qqizinchi aprelida o'n sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida havo miltig'idan o'q otish bo'yicha o'tkazilgan musobaqa ham shularning biridir musobaqa 3 ta bosqichli o'tkazildi dastlabki bosqichda o'zbekiston respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti tuman o'quv sport texnika klubidan yo'l olgan avtokarvon 13 sonli maktabga yetib bordi ikkinchi bosqichda sport avtomobillari va havo miltiqlari o'quvchi yoshlarga tanishtirildi ishlatish yo'l yo'riqlari tushuntirildi ushbu ko'rgazmani o'quvchilar qiziqib qı tomosha qildilar va qismlar haqida ma'lumotga ega bo'ldilar uchinchi bosqichda havo miltig'idan o'q otish sport musobaqasi bo'lib o'tdi ushbu bosqichda o'quvchilarning mo'ljalni aniq nishonga ola bilishi ziyrakligi va havo miltig'ini to'g'ri qo'llay olishi sinovdan o'tkazildi shunisi e'tiborliki tadbirning har bir bosqichida o'quvchilar juda cüda katta qiziqish bilan ishtirok etdilar va g'oliblik uchun sidqidildan intildilar musobaqa yakunida g'olib o'quvchilar vatanparvar tashkilotining tuman o'quv sport texnika klubi ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar va sovg'alar bilan taqdirlandi tadbir o'quvchi yoshlar ko'nglida vatanimiz mudofasiga xizmat qilish sharafli burch ekanligini joyladi boshlang'ich harbiy ta'limni puxta egallashga undadi mana bugun bizning o'n uchinchi sonli umumta'lim o'rta maktabimizda chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik darsligi vatanparvar tashkiloti bilan hamkorlikda ochiq tadbir bo'lib o'tmoqda bunda 11 sinf o'quvchilari faol qatnashmoqda biz bu tadbir orqali o'zimizga kerakli bo'lgan bilim va ko'nikmalarni egallab bormoqdamiz kelajakda men ham harbiy bol, harbiy bo'lmoqchiman buning uchun o'z ustimda ko'proq ishlashga harakat qilaman va kelajakda yurtimizga foydasi tegadigan inson bo'lmoqchiman globallashuv jarayonida voyaga yetmaganlar bilan ishlashish ularning muammolarini o'rganish yaxshi o'qishlari oilada ta'lim maskanida va jamiyatda o'zlarini qanday tutishlarini o'rgatib borish voyaga yetmaganlar ongida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan o'zgarishlarni o'z vaqtida ilg'ab olish hamda ular qalbida hayotdan zavq shavq olib yashash tuyg'usini uyg'otishda umumta'lim maktablari amaliyotchi psixologlari tomonidan amalga oshirilayotgan tarbiyaviy tadbirlar muhim ahamiyatga ega bu borada tuman xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi umumta'lim maktablarida amaliyotchi psixologlar tomonidan o'tkazilayotgan davra suhbatlari o'quv tarbiya mashg'ulotlari ayniqsa o'zaro tajriba almashuv shaklidagi seminar treninglar o'z samarasini bermoqda 21 aprel kuni 15 sonli umumta'lim maktabida voyaga yetmaganlar o'rtasida o'z joniga qasd va suiqasd qilish holatlarining oldini olish mavzusida hayot go'zal chunki unda men borman shiori ostida amaliy seminar trening bo'lib o'tdi seminar treningni 15 beshinchi sonli maktab psixologi mehribon jumaniyozova ochdi va olib bordi seminar treningning asosiy mavzusi o'smirlar meni va do'stlari bilan do'stona munosabatlarini rivojlantirishga qaratilgani bilan ham muhim ahamiyat kasb etdi seminar treningni o'tkazishdan maqsad o'quvchilarning o'zligini anglashlariga ko'maklashish ularning men darajasini aniqlash va o'zaro insoniy munosabatlarini namoyish etishlariga sharoit yaratishdan iborat bo'lib unda maktabning yuqori sinf o'quvchilari faol ishtirok etdilar seminar trening davomida men kimman ishonchli sayil mashqlari va kayfiyatni ko'taruvchi o'yinlar o'tkazildi 10-11 birinchi sinf o'quvchilaridan iborat ishtirokchilar mashqlar jarayonida faol qatnashib o'z insoniy munosabatlaridan dunyoqarashlari va menini namoyon qildilar hayotga munosabatlarini bayon etishib shukronalik tuyg'ularini qalbdan his qildilar seminar treningda tuman xalq ta'limi bo'limi huzuridagi tashxis markazi psixologi tatyana pirlepesova va tuman maktablari amaliyotchi psixologlar ham ishtirok etishib o'quvchilarning shaxsiy fikrlari o'zligini namoyish etish maqsadida hayotdan olgan taassurotlari xususidagi nutq va ma'ruzalarini psixologik jihatdan tahlil qildilar hamda ularning chiqishlarini ijobiy baholashdi shu bilan birga xalq ta'limi bo'limi tashxis markazi psixologi tatyana pirlepesova voyaga yetmaganlar o'rtasida o'z joniga qasd va suiqasd qilish yoshlar butun jamiyat uchun keltiradigan salbiy oqibatlari o'sib kelayotgan yosh avlod psixologiyasiga ta'siri xususidagi o'z kuzatishlari hamda fikrlari xususida batafsil to'xtaldi shundan so'ng tumanimiz maktablaridan tashrif buyurgan amaliyotchi psixologlar o'zlari faoliyat yuritayotgan o'quv muassasalarida voyaga yetmaganlar bilan ishlashish ayniqsa o'tish davridagi o'smir yoshlar xulq atvorida yuz beradigan tabiiy va ruhiy o'zgarishlar ularning fe'l atvorida kuzatiladigan ta'sirchanlik fikr o'zgar kabi holatlarda amalga oshiriladigan yakkama yakka va jamoaviy suhbatlar voyaga yetmaganlarning dunyoqarashini ijobiy shakllantirish borasidagi ishlar bo'yicha o'zaro tajriba almashdilar seminar trening mashg'ulotlarini muhokama etishib tajribali amaliyotchi psixologlardan zarur maslahat va tavsiyalar oldilar seminar trening yakunida barcha qatnashchilar o'z fikr mulohazalari bilan o'rtoqlashib tadbirning yuqori darajada tayyorlangani va nihoyatda qiziqarli o'tganligini ta'kidladilar va maktab psixologi mehribon jumaniyozovaga o'z minnatdorchiligini bildirdilar mana bugun tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 15 beshinchi sonli umum ta'lim maktabida tuman miqyosida maktab psixologlari ishtirokida amaliy seminar o'tkazilmoqda bu seminarni o'tkazishdan maqsad o'quvchilar orasida cinayetçilik, hukuzalik, uz canı ve kas kılış kalatlarının aldığını alır. Üsmürler psikologiyasında uzgarışlarının uzgarışları bu için emeli seminerimiz ötkazılmakta. Bu seminerimiz kümendeki hem de berçe mektepler, psikologlar, katlaşmaktadır. Bu treni maşkulatları arkalı, okuçuların mühendiliğini anıqlar, mühendiliğini, bunların kul yo'llarga kirishning oldini olish maqsadida bu amaliy seminarlarimiz tashkil qilinmoqda assalomu alaykum aziz qadrdonlarim hayot naqadar go'zal naqadar maftunkorki chunki unda siz biz bormiz inson tug'ilganidan go'zallikka talpinib yashaydi go'dakning inson bo'lib shakllanishida muhitning o'rni juda katta o'rin tutadi shu munosabat bilan bizning o' 16 dekabr kunlari umumta'lim maktablarida biz zo'ravonlikka qarshimiz aksiyasi bo'lib o'tdi aksiyadan maqsad o'quvchilari o'z qo'llari bilan yasalgan go'zalliklarni o'zlarida his qilishi nazarda tutilgan edi aynan shu aksiya maktabimizda zo'r ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdiki to hozirgi kungacha ta'lim berayotgan ustozlarimiz ham kirib chiqib ta'lim olayotgan o'quvchilarimiz ham ko'tarinki kayfiyat bilan yaxshi chehralar bilan kirib shu muhitdan nafas olmoqda mana shu aksiyada faol aktiv qatnashgan texnologiya fani o'qituvchilari uç sinf rahbarlari o'zining xizmatlari katta bo'ldi bugun voyga yetmaganlar o'rtasida o'z joniga qasd va suiqasd qilish holatlarining oldini olish bo'yicha seminar trening tashkil qilindi seminar treningdan maqsad o'quvchi yoshlarning o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish mehr oqibatli vataniga bo'lgan sodiq farzand qilib tarbiyalash sabr toqatli qilish bizning asosiy vazifamiz bola psixologiyasidagi asosiy maqsad ham mana shu edi men ko'zlagan maqsadimga erishib yoshlarga yetarlicha trening davomida o'z hislarini uyg'otishga harakat qilgan bo'lsak xursandman